assalomu alaykum hurmatli dorishunos uz kanalimizni muxlislari bugun biz sizlarga Teymuro pasta sahna ma'lumot beramiz ushbu dori vositasini ya'ni pastani biz oyoq hidlanishiga qarshi ishlatishimiz mumkin bo'ladi ishlab chiqarilishi asan 50 grammlik pasta holatida ishlab chiqarilyapti uning asosiy tarkibi bir qancha tuzlar oksidlar hamda kislotalar hisoblanadi kislotalardan barat kislotasi oksidlardan ruh oksidini misol qilib keltirishimiz mumkin hamda tuzlardan natriy tetrobarat va boshqa tuzlar misol bo'ladi hamda talkan bor talkan tuz hisoblanadi endi ushbu dori vositasini qo'llashga keladigan bo'lsak biz buni hidlanadigan oyoqlarga bo'lishi mumkin ikkala oyoqda ham hidlanish holatlari ushbu holatlarda e, birinchi navbatda oyoq yaxshilab yuviladi kechqurun uxlashdan oldin qilinadigan muolaja hisoblanadi bu e, oyoqlar yaxshilab sovunlab yuviladi tozalangandan so'ng quritiladi quritilib keyin ushbu pasta surtiladi surtilganda u darajada qalin surtish shart emas qalin surtsa ham deyarli ziyoni yo'q e, surtiladi surtganda ham e, bir uch minut davomida surtiladi hamda o'sha surtgan oyog'ingizga biroz kutib ya'ni ozgina qurib olgandan keyin paypoq kiyiladi paypog'igizni kiyasiz va uxlaysiz uxlagandan so'ng ertasiga ertalab uyg'ongach e, iliq suvda oyog'ingiz yuvib tashlanadi xuddi shu holatda shu muolajani har kuni bir marta ya'ni uxlashdan oldin uch kun davomida amalga oshirilsa oyoq hidlanishi yo'qolishi mumkin e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling ha aytgancha boshqa dori vositalari haqida ham ma'lumot kerak bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting